Assalomu alaykum, qadrli kanalim kuzatuvchilari. Bugun sizga o'z ishining yana bir usulini ko'rsatib bermoqchiman. Videoni diqqat bilan oxirigacha kuzatib boring. Tayyorlashni boshlaymiz. Bu ozish usulidan men nimalardan foydalanaman? Bironta yetish kerak menga. Kefir kerak bo'ladi, kefirdan foydalanaman. To'ldirmasdan mana bir stakan kefir oldim. Idishimga solaman. Bir kishilik yegulik bo'ladi. Mana shunaqa tvorog ishlatyapman. 200 gram bu yerda. Hammasini ishlatmayman, 100 gramini solaman. 100 grami 4 osh qoshiq bo'ladi. 1 osh qoshiq 25 gram. 1 mana 2 3 4 mana 4 osh qoshiq tvorog soldim. Tvorogni har xilidan ishlatsangiz bo'ladi. Agar tez ozmoqchi bo'lsangiz, kefir bilan tvorogni kam foizligini ishlatasiz. So'raganlar bo'lishi mumkin, buni qancha vaqtda yeyishimiz mumkin deb. Azizlar, buni vaqti yo'q. Masalan, 3 kun yeysiz yoki 1 hafta yeysiz. Xohlagan vaqtda yeyishingiz mumkin. Birinchi kun bundan yeysiz, ikkinchi kun ikkita qaynatilgan tuxum yeng. Mana shunday bu sharoitda yegulik tayyorlaymiz. Bu yeguligimiz nonushtaga yoki ujinga ovqat yemasdan mana shu kefir bilan tvorog qo'shilgan yeguligimizni yeymiz yoki nonushtaga bo'ladi yoki kechki nonushtaga bo'lishi mumkin. Siz qanday xohlasangiz. Ko'proq buni kechki nonushtaga mana shunday yegulik tayyorlab yeyman, nonushtaga tayyorlab yesangiz ham bo'ladi. Azizlar, mana shu usul bilan sog'lom ozishingiz mumkin. Hamma uchun, hattoki bolalar, emizdiruvchi onalar, homiladorlar ham yeyishi mumkin buni. Ko'pchilik so'rashi mumkin, savollar bo'ladi. Emizdiruvchi onalarga mumkinmi? Homilador ayollarga mumkinmi? Deb shuning uchun aytib o'tib ketyapman. Siz uchun bu ozdirishdan tashqari azizlar, oshqozonni yaxshi ishlatish yordam beradi. Sut mahsulotlari bilasiz, kalsiyga boy. Kalsiy bizni tishlarimiz mustahkam bo'lishi, tirnoqlarimiz mustahkam bo'lishi, suyaklarimiz mustahkam bo'lishi uchun juda yaxshi yordam beradi. Bo'g'im kasalliklariga qarshi juda ham yaxshi yordam beradi. Bo'g'im kasalliklari ham kalsiy yetishmaslikdan kelib chiqadi azizlar. Shu uchun tvorog bilan kefir hamma vaqt foydalanib yurish kerak. Bundan tashqari soch to'kilishiga qarshi sog'lom ovqatlanish deb hisoblaymiz. Tvorog semirtirmaydi. Tvorog ozish vaqti bemalol yeyishingiz mumkin azizlar. Men o'zim ozish vaqti mana shunday tayyorlab oziqlanaman. Bolalarimga ham tayyorlab beraman. Azizlar, mana shunday uy sharoitida bundan tayyorlab albatta iste'mol qiling. Sog'ligimiz uchun juda ham foydali bo'ladi. Yozuvchilar bo'ladi. Opa, ozish marafonini qiling. Uy sharoitida ozish usullaridan ko'rsating deb. Azizlarim, kanalimda ozish marafoni ham bor. Kirib, ozgina ochib qarasangiz, hamma variantda bor. Ko'pchilik tez ozish haqida so'raydi. Shu haqida qilganman, har xil damlamalar bor. Bundan tashqari ozish marafonlari bor, hattoki kunlik ovqatlanishlar. Parhez qilmasdan kam-kam yeb ozish videolarim bor, parhez qilolmaganlar uchun. Har xil variant bor. Oddiy usullarni ham ko'rsatganman, qaynatilgan kartoshka bilan kefirni birlikda iste'mol qilib ozish, grechkalik ozish usullari bor. Guruchlik ozish usullari bor. Bularni hamma uyda topa oladi. Hamma variant bor kanalimda. Hattoki mashqlar bilan ozish ham bor. Siz ko'rsangiz, o'zi kunlik menyularimda qancha porsiyada ovqatlanish, mana shularni ko'rsatib o'tib ketganman. Ozishdan keyin qancha porsiyada ovqatlanish mumkin, ozganimizdan keyin yana qayta semirib ketmaslik uchun mana shu haqida ham juda ham ko'p videolar bor. Har xil variantni ko'rsatganman. Albatta, parhezdan tashqari damlamalarim bor. 2 barobar tez ozish uchun men damlamalar ham tayyorlab ko'rsataman. Parhez vaqtida bu damlamalardan foydalansangiz, undan ham tez ozasiz. Hammasini aytib o'tib ketaman azizlar. Savollaringizga javob tarzida video qilib boryapman. Azizlar, videoni shunday qilib shu yerda yakunlaymiz. Agar video yoqgan bo'lsa, o'z izohlaringizni kommentariyga yozib qoldiring. Kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Hamisha foydali video roliklarni ko'rib borasiz. Bugunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.